İnsan bu dünyaya baxtli yaşayan geledi. Baxtli yaşayışının asası ise onun salamatlığı da. İnsan salamat olsa, özünü barca arzu oylarına, kılgan yakşı niyetlerine yetişi mümkün. Lekin, şunday bir haqning hukmi var ki, aşralganını aşrayman deyiladi. Dar haqiqat, mana hozir mustaqil O'zbekistonimizda, yangi O'zbekistonimizda shu darajada imkoniyatlar kengayib ketdiki, ko'chalarga o'zimizni mashinalar sig'may qolyapti. Bu har bir fuqaroyimizdan albatta yo'l qoidasiga, ko'cha qoidasiga, piyodalar qoidasiga rioya qilishni talab qiladi. Endi afsuski, yengil o'ylaydigan ayrim fuqarolarimiz mutlaqa bu qoidalarga e'tibor bermayapti. E'tibor bermaslik oqibatida esa ko'plab fojialar kelib chiqyapti. E'tiborsiz farzandlarni ko'chaga qo'yib yuborish, o'sha piyodalar uchun ajratilgan yo'lakdan emas, istagan joydan chopib o'tishga harakat qilish, bundan tashqari o'zini farzandlarga u e'tibor bermay, demak, mashina boshqarish huquqiga ega emas, lekin mashinani rolini tutqazib qo'yishadi. Bu esa yana farzandlar o'sha kutilmagan holatlarda ko'klab ko'ngilsiz voqealarni kelib chiqishiga sabab bo'layapti. So'zim avvalida aytgandek, o'zimizni asrasak, bir-birimizni asraymiz. O'zimizni asrasak, oilamizni tinchini, halovatini asraymiz. Shuning uchun kishi rolda o'tiradimi yoki piyoda yuradimi? Albatta chor atrofiga tirak boqqanim kuzatgani ma'qul. Respublikamizni barcha fuqarolariga yorug' yo'l, nurafshon yo'l, tinchlik, omonlik tilayman. Albatta har birimizdan bugungi kunda yo'l harakati qoidalariga amal qilish so'raladi. Keling, birgalikda amal qilaylik.